Ya keldingiz, qisinib keldingiz обед degan vaqti задержка bo'lib turibdi dedingiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi ishimiz Победа da bo'ldi. Обед tag'an заказ ni yana kechroq bitirib berdik. Murod uyina girganida koridori bilan bir xona mehmonxonasini chiroylatib, yana 3D натяжной tortib berdik. Ya keldingiz, qisinib keldingiz обед degan vaqti задержка bo'lib turibdi dedingiz. Обед ni oldik, to'g'rimi? Обед oldi, ish yaxshi, sifatli. Tezroq aytganingizdan tezroq bitadi ekan. Yani shunday срочный натяжной потолок xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, shu ekranda nomerlarga telefon etaverasizlar. Bizlar bilan bog'lanib, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha azonda bersangizlar, shu обед dan keyin kechadin qistirib beramiz. To'liq обзор ni video davomida ko'rib borasizlar. Ishimiz yoqsa, bir layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar. Ning ismlar ichra takrorlayman isming, go'yoki hammasi tushga o'xshab ketar. Bu tushni ongimda ko'rganday men bo'ldim, yurgan izlaringni men topa olmadim. Ismi ko'p ishonsa.